Assalomu alaykum, Nammetalni qadrdon kuzatuvchilari. Xudo xohlasa, bizda Nammetalda yangilik bor. Bunaqa bir xillikdan, oddiylikdan zerikkan aka ukalarimizga, qadrdonlarimizga, xudo xohlasa, mana 12lik, 22lik гладкий da bo'lgan ramkamiz tayyor. Xudo xohlasa, Toshkentga o'rnatgan установка ga jo'natibdi. Bizda shunaqa xizmatlar ham bor, необычный, siz xohlagan stilda, siz xohlagan uslubda yasab olib berib, установка qilib, kraskalargacha qilib, sizni ko'nglingizdagi nakka qilib beradigan darajada xizmatlarimiz bor. Xudo xohlasa, uyingizni, dachangizni, ishxonangizni ko'rki bo'ladi. Ko'rganingizda kayfiyatingiz ko'tariladigan, o'chiladigan darajada sifatli и haligi chidamli qilib berishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa, xizmatlar bo'lsa, profilda nomerlarimiz bor, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana, bitgan holati ham bor. Men qo'yib qo'yaman, mana, ko'rib o'zinglar baho berishinglar mumkin. Qanchalik darajada o'sh qilgan.